Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Elhamdülillahillezî farada aleyna siyâme şehri Ramazan. Vessalâtu vesselâmu alâ hayri halkihi Muhammed ellezî senne lenâ kıyâme şehri Ramazan. Ramazan ayı rozasını tutmakını bizlerge farz kılgen Allah Teala'ga hamdü senalar bolsun. Ramazan ayı keçelerini bedar otkazmakını bizlerge sünnet kılgen Peygamberimiz Resulü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemge salavatu selamlar bolsun. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuh. Allahümme la sehle illa ma cealtahu sehlen ve inşi'te cealtel hazne sehlen bi kudretike ya erhamer rahimin. Allah Teala'ya bir adet şükürler, hamdler, sanalar bolsun ki büyük Ramazan ayının mübarek keçelerinden biri de sizlerini bu köhne ve muhteşem cami mescidlerinizde marifi sohbet kılış imkanını siz bilen bizge ata kıldı. Allah bu sohbetini hemmemiz için menfaatli buluşunu nasip kılgen bolsun. Siz azizler bilen buradan sohbetke ben aciz bende zikir ve zakirler hakkında sohbet buluşunu niyet kılıp Allah'ını özüden kömek soragan halde söz başlamakta ben. Zikir ve zakir degende köpçülüğünü angige mahsus bir şahsler başkaça kiyin vagan ve kandeydir özlerige has ustalarından algan zikirlerini kılıyatken hayal kemesin. Bunu sohbet devamımızda düşünüp olamız. Avvalo zikir degani nima degani? Zikir degani Arapça söz bo'lib, bizi ona tilimizga tercüme qiladigan bo'lsak, eslash, yodlash, yodga olish ma'nosini bildiradi. Zokir esa eslovchi, yodga oluvchi, yodlovchi shaxs degan ma'noni bildiradi. Bizi dinimizde zikir degende Allah'ını zikir kılış düşünedi. Yani Allah'ın aciz bendesi, özünü yaratken Halık'ı Allah'ını yadga alsa, eslese, ana onu zikir kıldı dedi. Allah'ını yadga algan, Allah'ını eslegen bendeni zakir dedi. Ana şu noktayı nazardan hazır siz bilen biz hammamız zakirlerimiz. Hammamız Allah'ın zikrini kılmaktamız. Çünkü Allah bizge farz kılgen ibadetlerini barchasi Allah'ın zikri için koyulgendir. Şeriatki kiritirgendir. Allah Ta'ala Kur'an-ı Kerim'ni uzide Euzubillahimineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim ve akimis salate li zikri dedi. Namazını kayım kılgın meni zikrim için. Ana namazını kayım kılış degeni namazını tola tokuş puhta çıraylı kılıp okuş. Kim niyet bilen Allah'ın şeriyeti de körsetilgen de kılıp namazını tola tokuş okusa Allah'ın en büyük zikrini kıyan buladı. Taharetten başlanadı. Taharetini kılıyorken adam Bismillah'ını etedi. Zikirlerini kıladı. Caynama sakanda yana. Kıblege yüzlengende yana. Niyetini kıyanda yana. Tekbiri tahrimini etkende Allahu Ekber Allah'ın en büyük zikirlerindendir. Ondan ki Subhaneke Allahümme bu tesbih. Ana. Elhamdını okusa yana zikir. Zemsura kısa yana zikir. Ana rukuga borganda yana tasbih aytadi. Yana takbir aytib o'rnidan turadi. Sajdaga borganda yana tasbih aytadi. Namozni o'zi eng buyuk zikr. Hozir farz rozani tutyapmiz. Allohning buyuk zikrini qilyapmiz.
Qorong'ida tong otmasdan Allohni zikri uchun turiladi. Turgan odamni esida eslayotgan narsasi nima? Alloh menga ro'zani farz qilgan, shuni tutish uchun Allohni roziligi uchun turyapman deydi. Bu zikr bu. Saharlik qilish Allohni zikridir. Saharlikni duosini qilish Allohni zikridir. Kun bo'yi och qolib, chanqab, o'zini shahvatdan tiyib yurish Allohning buyuk zikridir. Agar Allohni eslamasa, ro'zasini ochib yuboradi. Qiynalgan odam, chanqagan odam, och qolgan odam og'zini ochmayapti. Nimaga? Allohni eslagani uchun. Alloh meni ko'rib turibdi, bilib turibdi. Shu chanqaganimga ham savob beradi, och qolganimga ham savob beradi degan zikri bor uchun haligi ro'zani buzmayapti. Ana, ibodatlar qanchalik Allohni zikri ekanligi. Ana borib iftorga, dasturxonga o'tirasiz, nozi ne'mat turibdi, o'zingiz ochsiz, chanqagansiz, lekin qo'l urmaysiz. Nima uchun? Allohni zikrini qilib turibsiz. Og'iz ochish duosini o'qisangiz, u ham Allohni zikri. Bismillah deb og'zingizga xurmoqmi, suvmi olib, ro'zangizni ochsangiz, u ham Allohni zikri. Ana, mana shu holat ibodatlar bandani Robbiga bog'lab turadi. Chunki bu ibodatlar Allohning eng buyuk zikrlaridir. Ana shu zikrlar Allohni bandasini Allohga bog'lab turuvchi omillardir. Allohning zikri har bir banda uchun buyuk baxtdir. Yuksak maqomdir. Bandani eng ulug'vor cho'qqilarga olib chiqadigan sababdir. Alloh taolo Qur'oni Karimda fazkuruni azkurkum deydi. Sizlar meni zikr qilinglar. Meni eslanglar, men sizlarni eslayman. Gapni qarang. Banda ojiz banda. Allohni yaratgan mahluqlarining ichida eng ojizi inson bo'ladi. Eng ojiz inson bo'ladi. Har qanday hayvon bola tug'sa undan turib yurib ketaveradi. Lekin insonning bolasi yotadi. 2 yilgacha onasi ko'tarib yuradi buni. 1 yil, 1 yildan 10 oy bo'lib oyog'iga bosguncha tura olmaydi undan. Eng zaif inson. Shu zaif zarraga arzimaydigan narsani Alloh meni esimga olaman deyapti. Allohni esiga, zikriga kirish uchun ojiz banda nima qilish kerak ekan? Allohni zikr qilish kerak ekan, oson ekan. O'zi Qur'onda aytibdi. Fazkuruni azkurkum. Ey bandalarim, meni zikr qilinglar, men sizlarni zikr qilaman. Ana o'sha arzimas bir zarra o'zini arzimas bir amali bilan o'zini yaratgan buyuk xoliqni eslashiga sazovor bo'lishi, bundan katta baxt bormi? Bundan katta dunyoda baxt yo'q. Boshqa hech bir mavjudotga Alloh bu gapni aytmagan. Rasul akram alayhissalatu vassalom aytdilarki, "Iza marartum bir riyadil janna farta'u." Agar jannat bog'chalarini oldidan o'tib qolsangiz, ulardan huzurlaning. Bir tamaddi qiling, huzurlaning. Sahobalar hayron qolishdi. So'rashdi, "Mahya riyadil janna ya Rasululloh?" Allohning rasuli, "Jannat bog'chalari nima?" Javobga nima dedilar? Hilaqu zikri, zikr halqalari dedilar. Allohni zikr qilib turgan bandalar, Qur'on o'qib zikr qilyaptimi, namoz o'qib zikr qilyaptimi, yo maxsus lafzlarni aytib zikr qilyaptimi, o'sha yer jannatni bog'chasiga aylanar ekan. Ona o'tib ketayotgan beparvo bo'lib o'tib ketmasan ekan, shu bog'chadan biroz manfaat olsin ekan, qo'shilsin ekan shunga. Ana zikr qanchalik ulug' narsa. Shu bilan birga zikr nihoyatda oson narsa. Bir arobiy keldi. Arobiy degani cho'lda o'sgan, tarbiya ko'rmagan, sodda, qo'pol, odob axloqqa uncha o'rganmagan odam. Shu odamlar islomga kirib, islomni eshitib kelib, o'sha o'zini cho'lidagi gapini Rasulullohga bemalol qilishavorar edi. Hali ularni birov o'rgatmaganda. Sahobalar Rasuli Akramdan haybatlaridan, hurmatlaridan so'raganlari kelgan narsani ham so'ralmay turishar edi.
yoqmay qoladimi, ko'ngillariga botmay qoladimi, so'rasam bir to'g'ri bo'ladimi degan mulohazalar bo'lardi. Haligilar kirib kelib tikkasiga so'rashavorar edi. Shuning uchun sahobai kiromlar birorta arobi kelib so'rasa edi, biz ham bilib qolardik deb turishar edi. Bir kun ajnaqalardan bittasi keldi-da, "Ya Rasululloh, menga shariatli ishlari ko'payib ketdi. Sal soddaroq, osonroq narsani o'rgatib qo'ying," dedi. Ya'niki, cho'lni odami mayda-chuyda gaplarni sig'dira olmayapti o'ziga. Londaroq qilib bir Allohga ibodat qilmoqchi. Allohga qurbat hosil qilmoqchi. Shariatli gaplari ko'payib ketdi. Menga nima? Osonlik bilan ko'p foyda oladigan narsani o'rgatib qo'ying. Deganida Rasul akram muloyimlik bilan doimo tiling Allohning zikri bilan xul bo'lsin dedilar. Tamam. Alloh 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 deb yur, Subhanalloh deb yur, Alhamdulilloh deb yur. Tilingdan Allohning zikri tushmasin bo'ldi senga. Ana osoni shu. Haqiqatdan mana. Haqiqatdan. Siz bilan biz ojiz bandalar umrimizni har lahzasida Allohni aytib yursak, hech qanaqa Alloh deb yursak, Subhanalloh deb yursak, Allohu Akbar deb yursak, Alhamdulillah deb yursak, hech narsamiz ketmaydi. Tilimiz Allohni zikri bilan xol bo'lsin. Ana shunda Allohga qurbat hosil qilamiz. Allohga yaqinlashamiz, huzuriga joylashamiz. Bu dunyo va oxiratni baxtiga, saodatiga ega bo'lamiz. Zikr eng oson ibodat. Eng buyuk ibodat. Bandani Robbisiga yaqinlashtiradigan ibodat. Zikr bilan insonning qalbi mag'ora ketadi, poklanadi. Shuning uchun ruhiy tarbiya mashoyixlari kelib o'ziga shogird tushib, "Meni shogirdlikka oling. Ibodat o'rgating, qalbimni poklay, ruhim yengil bo'lsin." Allohga yaqin bo'lay desa, tavba qil deydilar. Tavbadan keyin astag'firlohni tinmay aytasan degan vazifa beradilar. Astag'firlloh Allohning zikrlaridan bir zikr. Allohdan mag'firat so'rayman degani. Gunohimni kechirilishini so'rayman degani. Ana o'shani vazifa qilib olib murid tinmay aytaveradi. Astag'firulloh, astag'firulloh, astag'firulloh deb o'yladi. Shu astag'firullohni aytaverish niyat bilan, ixlos bilan qalbni poklovchi omildir. Inson badanini niyat qilib, tahorat, g'usl qilib, suv bilan poklaydi. Qalbini yuvay desa, ichkarida yuvib bo'lmaydi suv bilan. Uni yuvadigan narsa astag'firullohdir. Har astag'firullohni aytganda qalbda joylashib qolgan mog'or nuqtalardan bir nuqta ko'chadi. Sekin-sekin ko'chib-ko'chib, tushib, qalb poklanib borib, bir kuni kelib yaroq ketadi-da, hamma yo'q pok qalbni egasi nima zikr qilsa keyin o'ziga botadigan bo'ladi. Shuning uchun haligi qalbni poklash zikr bilan bo'ladi. Mashoyixlar aytadiki, ko'pchiligimiz, hammamizning boshimizda bor bu narsa. Zikr qilayotganingda g'ofil bo'lib qolsang, ahamiyat bermagin deydi. Mana namoz o'qiyasa, xayolimiz bozorga ketib qoladi. Ha? Allohning zikrini qilyasa, qandaydir yana tirikchilikni bir narsalari xayolga kelib, keyin to'xta, nima qilyotdim deb qoladi odam. Zikr qilaman dedim, bozorda yuribman u. Bu bo'lmaydi. Zikrni qilganda juda bilmaydi. Yo'q. Mayli, qilaver deydi. G'ofil degani Allohning zikrini unutgan odam. Mashoyixlar aytadiki, zikr bilan g'ofil bo'lganing zikrsiz g'ofil bo'lganingdan yaxshidir. Bir yo'li g'ofil bo'lib qoldi, Allohni eslamay yuribdi. Lekin bir odam Alloh Alloh deb turib g'ofil bo'lyapti. Bu afzal bu. Alloh Alloh deyursa, ozgina g'ofil bo'ladi, keyin yana o'ziga keladi, ozgina yana orqaga qaytadi, yana o'ziga keladi, borib-borib g'ofillikdan chiqadi. Uyg'oqlikka o'tadi. Sergaklikka o'tadi. Endi hushyor bo'lib zikr qiladi. Uni davom etaversa, uyg'oqlik zikriga o'tadi. Undan keyin yana yuqori natijalarga ko'tariladi.
Ana mana shu ma'noda bizning dinimizda Allohni zikriga juda katta e'tibor berilgan. Allohni zikri bilan tili xol bo'lgan banda, dili band bo'lgan banda zinhor va zinhor yomonlikka qo'l urmaydi. Chunki doim Robbisiga bog'lanib turibdi. Yomonlikka qo'l uzatayotganda qalbida Alloh turibdi, zikr qilyapti. To'xta deydi, men Allohni zikr qilib turib shu yomonlikni qilamanmi? Mutlaqo to'g'ri kelmaydi. O'zini o'zi to'xtatadi. Ana bunaqa narsalar bandaga hamma narsada go'zal inson bo'lishni qobiliyatini beradi. Yaxshi banda, go'zal ummat, yaxshi birodar, yaxshi aka, yaxshi uka, yaxshi er, yaxshi ayol, yaxshi do'st hamma yoqdan go'zal. Shuning uchun mana ibodatlar zikr uchun bo'lsa, ibodatdan bo'sh vaqtda tilovati Qur'on ham Allohning zikri. Haligindek la ilaha illallohni aytishmi yoki boshqami? Rasululloh alayhissalotu vasallam hadislar aytadi: "Kalimatani xafifatani alal lisani saqilatani alal mizani." Ikki kalima bor, tilga oson, darrov aytiladi. Lekin qiyomat kuni tarozida juda og'ir vazn bo'ladi ular. Subhanalloh walhamdulillah. La ilaha illalloh odam bolasi talaffuz qilishi mumkin bo'lgan eng yaxshi so'z shudir. La ilaha illalloh. Doim aytib yursin bandalar. Ana mana shu holatlarni namozda, oziq-ovqat tanovul qilishda, boshqa ishlarda ham hammasini zikri bor. Namoznikini aytdik. Oziq-ovqatda bismillahir rohmanir rohim deb yeyish kerak. Ovqatdan tuganda alhamdulillahi robbil alamin deyish kerak, bu ham zikr. Suv ichganda ham shu. Har bir narsada Allohning zikri bor. Ana o'sha narsa bandani Allohga bog'lab turadi. Allohning zikri bandani Allohga bog'lab turadi. Shuning uchun musulmon banda ertalab uyqudan ko'zini ochganda duo bor. Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana va ilayhin nushur. Bizni o'ldirganidan keyin qayta tiriltirgan Allohga hamdlar bo'lsin va to'planib borish ungadir deyiladi. Insoniyat tarixida, butun dunyoda, barcha zamonlar va makonlarda uyg'ongan odam aytishi mumkin bo'lgan eng yaxshi so'z sudir. Boshqa millatlardan so'rab ko'ringlar, uyg'onganlar nima deydi? Hech narsa demaydi. Desa ham bo'lmag'ir bir gapni aytadi. Lekin musulmon odam haliga. Haqiqatan uyqu yarim o'lim. Alloh iroda qilsa banda tura olmaydi. Ana sog' turganiga Robbisiga shukr qilyapti, hamd aytyapti. Ana turib borib tahoratxonaga kirsa o'zini zikri bor, uni qilinadi. Tahorat qilganini zikri bor, uni qilinadi. Tahoratdan chiqishni tahoratxonadan zikri bor, uni qilinadi. Hammasi bor. Oxiri kunini o'tkazib aylanib kelib yotayotganda yana zikr bor. Ko'chada yurgandagi holatlarda hozir mana nima? Ko'chada ketayotsak bir Alloh saqlasin, lekin hafta hodisa bo'pti. Ikkita musulmonga markabi urushib ketib, nima bo'pti? Talofat yetibdi. Kimnidir shu mingan markabiga talofat yetgan, kimnidir burni qonagan, kimnidir qo'li qonagan, boshqa bo'lgan. Hozir nima qiladi odamlar uni ko'rsa? Yugurib tushib telefonini olib suratga oladi. Bitta din qardoshi musibat chekib turibdi. Bu tomoshani payidan. Suratga olib darrov SMS bilan boshqalarga yuboradi. Bugungi kunni voqeligi shu. Men hali ijtimoiy odoblar degan kitobimga shuni yozdim. Menga bir odam o'zi aytib berdi. Toshkentda bir kichkina mashina katta mashinaning tagiga kirib ketibdi. Ertalab odamlar ishga ketayotgan paytda. Shuni ko'rib deydi, g'alati bo'ldim deydi. Borib ishxonamga kirsam odamlar deydi, telefonda ko'rib o'tiribdi degan deydi. Tomosha qilib, anoni qara, anoni qara deyishyapti deydi. Bir musulmon musibat chekdi, jon talofati ko'rdi. Azosi sindi, mashinasi rasvo bo'ldi, qolgan musulmonlar buni tomosha qilishyapti. Musulmonchilik bo'yicha nima qilish kerak edi? To'xtash kerak edi, o'sha birodarlarga achinish kerak edi. Keyin duosini o'qib zikr qilish kerak edi Alloh taolo.
Elhamdülillahillazi afana mimma btala bihi gayrana. Ha? Ana. Allohga hamd bo'lsin. Boshqani sinovga uchratgan narsadan bizni afv qilib, o'zi saqlab qoldi. Bu ham eng go'zal narsa. O'sha birov musibatga uchraganda bu yoqda ko'rgan tomosha qilmay, balki Allohni zikr qilib, o'zini sog' qolganiga shukr qilib, musibatga uchragan birodariga shifo tilab, duo qilishi qanday gap? Go'zal gap. Bu yoqda bir xonadonga o't ketibdi. Qattiq o't ketdi deydi, qo'shnilar aytayapti. Hamma chiqdi, lovullab yonyapti. Hamma telefonni olib suratini olyapti dedi. Birov paqirab kelib suv tashib, azgina bo'lsa ham o't o'chirib yordam beradigan odam yo'q dedi. U yoqqa o'tib suratini olyapti telefonda, bu yoqqa o'tib butun mahalla surat telefonimdan surat olyapti dedi. Yoki o'sha kuyayotgan xonadondan odamlarni chiqarish, birorta asbob uskunasini olib chiqaylik degan odam yo'q dedi. Man dedi, kiringlar, qo'shnilar sovuq deb, men uyimga olib kiryapsam, bittasi kelib nima qilasan deyapti dedi. Ana oqibatni yo'qolganligi. Agar ular Allohni eslaganda edi, Alloh shu musibatni birodarimizga beribsan, bizga o'zimizni saqlagin, bularga biz yordam beraylik deb yordam qo'lini cho'zishardi. Tomosha qilishmas edi. Telefonga suratini olib boshqa yoqlarga SMS bilan yubormas edi. Ana Allohni zikri qanchalik ulug' narsa. Bu buyuk baxt biz uchun. Ana o'shani doimiy ravishda tilimiz Allohni zikri bilan xol bo'lish kerak. Doimiy ravishda Allohni eslab turishimiz kerak va har bir munosabatda Allohga shukr yoki hamd yoki boshqa zikrlar bor, shuni qilishimiz kerak. Allohni unutdimi? Bandaning ishi orqaga ketaveradi. Chunki Allohni eslamagan odam nima qilsa qilaveradi. Kecha bir hamrohlardan biri aytayapti, hazil gap, lekin haqiqat. Shofirlar deydi, gayi xodimini ko'rganda Alloh esiga tushadi deydi. Haqiqatan shunaqa. Gayini xodimini ko'rguncha qo'shiq eshitib, alay-balay hamma narsalarni qilib ketadi. Uni uzoqdan ko'rdi, o'zini to'g'rilashga boshlaydi. O'sha to'g'rilash doim bo'lishi kerak. Faqat gayini xodimini ko'rganda emas, unda o'sha gayini xodimlarga ham yaxshi bo'ladi, chunki shofirlar doim yaxshi yuradi. O'sha haydovchini odobiga rioya qilishadi, chunki Allohning zikrini qilib turibdi. Va boshqa narsalarni ham mana shunga taqqoslashimiz mumkin. Allohni faqat namoz o'qigan vaqtda, roza tutgan vaqtda emas, doimiy ravishda zikrini qilishimiz kerak. Alloh ko'rib turibdi, Alloh bilib turibdi, Alloh hisob kitobini qilib turibdi. Ana o'sha Allohni buyrug'i bilan to'g'ri yuray. To'g'ri turay. Birovga zarracha yomon yetkizmay, chunki hisobini oladi degan tushuncha bo'lishi kerak. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni o'zini zikrini qilib yuradigan zohir bandalardan bo'lishimizni, doimo tillarimiz Allohni zikri bilan hol bo'lishini, doimo Alloh ko'rsatgan yo'ldan, Alloh o'rgatgan ta'limotlardan foydalanib yashashimizni, Rasul Akram alayhissalotu vassalom bizga o'rgatgan zikrlarni qilishimizni, ulardan manfaat olib, elga, yurtga, oilalarimizga, butun mavjudotga ham manfaat yetkazadigan, yomonlikdan doimo yiroqda bo'ladigan bandalardan bo'lishimizni nasib etsin. Bu muborak oyda qilayotgan ibodatlarimizni dargohida qabul aylasin. Tutayotgan ro'zalarimizni qabul aylab, ajrini, savobini ko'paytirib bersin. Va qiyomat kunida bizga shafoatchi bo'lib, qo'limizdan tutib, yetaklab jannatga olib kirishini nasib etsin. Bedor bo'lib o'qiyotgan taravon namozlarimiz, qiroati Qur'onlarimizni Alloh taolo dargohida qabul aylab, ajrini, savobini ko'paytirib bersin. Qur'oni Karimni bu dunyoda bizga hidoyatchi, oxiratda shafoatchi bo'lishini nasib etsin. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ya Allah, ya Rabbel alemin. Biz aciz bendelerin, özümüzünü, acizliğimizini tan alarak, zayıflığımızını tan alarak, muhtaçlığımızını tan alarak, seni özünge, acizane kollarımızını uzatıp, özün emir kılgenindek dua kılmaktamız. Sana özün bu dualarımızı özün va'da kılganın de kabul eylegin. Allah büyük Ramazan ayıda kündüzleri niyet bilen tutuyatken rozalarımızı dergahinde kabul eylegin. Bu rozalarını günahlarımızı keçirilişke sebepçi buluşunu nasip etgin. Parvardigara o rozalarını, acrını, sevabını köpeytirip vergin. Ahirette barçamızga rozalarımız şefaatçi buluşunu, kolumuzdan tutup Rayyan isimli eşiklerden cennetke başlayıp girişini nasip etken. Hazır güne okurken tilavatı Kur'an, namazımızdaki kıraatlar, hammaları Kur'an-ı Kerim, parvardigara Kur'an-ı Kerim'ni barçamızga bu dünyada hidayet çıkırken. Ahirette ise şefaatçi kılıp, Rabbim bu benden keçesi bana okup bedar bugan idi. Ben şefaatçilik kıraman bunu cennetke kiritken de kollarımızdan tutup cennetke alıp girişini nasip etken. Şu bulan bu tilavatı Kur'an sevabıdan otken barça azizlerimizi bahramat eylegin. Hususen bizi vatanımızdan otken. Aziz Namangan diyarıdan otken. Üşbu mescidini kurup otkerler. Onda ibadet kılıp otkerlerini. Bu mescidini kurgerlerden otken, ibadet kurgerlerden otken, hazırda özünge kolunu uzatıp ihlas bulan, kalpleri tola ihlas, közleri tola yaşları bulan, dua kılıyetken bandalarından otken azizlerine behremen teyledin.
Alarını barçalarını gariki rahmet, şahisteyi cennet kılgın. Kabırlarını münevver eyleb, ahiretlerini abad kılgın. Özlerinin imanları, ibadetleri, amel-i sadıklarını hemrah eyleb. Ularını yoklab kılayatken bizim dualarımızını dergahinde kabul eyleb, ahiretteki makamlarını yükselişine sebep çıkırgın. Allah Kur'an-ı Kerim'ni biz tirik yürgen mumun Müslüman bendelerine hidayet çıkırgın. Kur'an talimatları esasında yaşayıp, ibadetlerimizi kılıp, özünge kurbet hasıl kılışımızı nasip etkin. Allah, barçalarımızı özünü zakir bendelerinden buluşumuzu nasip etkin. Tillerimiz daima seni zikrin bilen hol buluşunu nasip kılgın. Her bir işimizde, turuşumuzda, hareketimizde, özünü zikrini biz bilen birge buluşunu nasip etkin. Zikirler ile kalplerimiz parklanıp, özünge kurbat hasıl kılışımızda özün yardımcı bulgun. Allah, özünden yalvarıp sorayımız. Bu ibadet kılıyatken azizlerine, aile azaları, bala çakaları, kavmi karındaş, yarı dost biraderleri, bütün yeri yurt bilen birgelikte hemmelerini sağ selamet tinçaman kılgın. Türlü bala afetlerden, havfu hatarlardan uzun esregin. Umurlarına, rızklarına, kestlerine bereke vergin. Daima Ramazanlarına şimdi hürsençiliği bilen gelip bundan hem afzal tarzda ibadetlerini kılıp barışları da uzun yardımcı bulgun. Allah özünden yalvarıp sorayımız. İçimizde bimarlarımız var. Ularını barçalarına şifayı kamülü vergen. İçimizde misafiri varlarımız var. Ularını misafirini özün hazır eylegin. Hacetmenlerimizin hacetini rava kılgın. Berverdigara kesbikardakilerimizin kesbilerine, karlarına özün bereke vergen. Desturhallarını tokun saçın kılgın. Turmuşlarını feravan eylegin. Bergen nimetlerine şükürünü ornuya koyuşları da özün yardımcı bergen. Allah farzand taraflarına koşa koşa farzandlarını bergen. Karızdarlarını karzını uzuşta özün yardımcı bergen. İlim taraflarına ilim-i ladun, ilim-i rabbani bergen. Okuşka kırmakçı bergen yaşlarımızın yollarını açık kırgın. Yakşı ilimlerini alıp elge, yurtge, özlerine fayda keltiradigan ulu insanlardan buluşunu nasip etken. Allah özünden yalvarıp sorayımız. Barcha ishlarimizni oson qilgin, ravon qilgin. Doimo o'zingni ibodatingda sobit qadam bo'lishimizni nasib etgin. Alloh, bu muborak masjidda, Ramazonning muborak kechasida bedor bo'lib, namoz o'qib, o'zingga duo qilib turgan bandalaringni sendan so'ramoqchi bo'lgan so'rovlari bor. So'rovlaridan afzalini bergin. Tilamoqchi bo'lgan tilaklari bor, tilaklaridan yaxshisini bergin. O'zingga qilmoqchi bo'lgan duolari bor, duolaridan a'losini ato qilgin. Parvardigora, yana Ramazonlarga sog'-salomat kelishimizni o'zing nasib etgin. Alloh, o'zingdan yalvarib so'raymiz. Ushbu masjidni ushlab turgan azizlarimiz, muhtaram qozi domlamiz boshchiligidagi Namangan viloyatining barcha ulamolari, xususan bu masjidni imomlari, noiblari, hammalarining dining yo'lida qilayotgan xizmatlarida o'zing madadkor bo'lgin. Bu azizlarimizni mu'min musulmonlarga qilayotgan xizmatlarini ajrini, savobini ko'paytirib bergin. O'zlarini sog'-salomat, tinch-omon qilib, xizmatlarida bardavom bo'lishlarini nasib etgin. Parvardigora, o'zingdan yalvarib so'raymiz. Eli yurtni tinch omon qilgin. Aziz vatanimizni jannat makon qilgin. Xalqimizni o'zingni roziligini topadigan xalqlardan bo'lishini nasib etgin. Barchalarimizni iymonda, islomda sobit qadam qilgin. O'zingni hidoyatingdan ayirmagin. Robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasana va qina azaban nar va sallallohu ta'ala ala khayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. برحمتك يا أرحم الراحمين